ko'rsatuvimiz har galgidan boshqacharoq bo'ladi. Bugun bayram. Ochig'ini ayting, faqat quvnoqmisiz yoki har qalay sal g'amginlik yaqinroqmi sizga? Jiddiyman. Jiddiysiz. Kayfiyatingizni tushirish niyatida emasman, lekin shartimiz shunaqa savol berishim kerak, siz tezroq javob berishingiz kerak. Kayfiyatim hech qanaqa savol bermaydi. Quyosh nurida qaysi vitamin mavjud? C. Yo'q, D. Inson yugurganda tanadagi necha foiz mushaklar harakatlanadi? Keyingisi. Ayollar fikricha, ayol zotida nima bo'lsa 75 yoshda ham qaramas ekan. Harakat, sport. Yo'q, deb bo'lish kerak ekan, deb. Qay birini tanlaysiz? Bayramga sovg'ani qaysi birini berasiz? O'zbek xalq maqollarini. Bo'ldi. Achchiqdan chiqib ketadi. Javob to'g'ri. Bo'rin gapirsa quloq ko'rinadi. Javob to'g'ri. Imkon shou ertaga soat 19:30 da. Albatta, yoshlarda.